Salom kanalimiz muxlislari. Bugun diabetda qanaqa sut mahsulotlari mumkinligi, ayniqsa sutni o'zini qanaqa turlari, bezlaktozli sut ichsa bo'ladimi yoki sutni qanaqa turlarini qabul qilsa bo'ladi? Diabetda eng foydali sut qaysi biriligini o'rganamiz. Sut haqida oxirgi paytda savollar juda ham ko'p bo'lgani uchun bugungi kunimiz uchun shu mavzu tanlandi. Sut o'zi nima? Tarkibida sigir sutini tarkibida nima bo'ladi? Demak, 100 ml sigir sutini tarkibida 5 grammgacha shakar bo'ladi va buni asosiy qismi laktozadan iborat. 3 grammdan sal ko'proq oqsil bo'ladi va 3-3,5 gram yog'liligiga qarab o'zgarib turadi. 1-2-3%gacha, hattoki 6%gacha yog' bo'lishi mumkin. Demak, ko'rib turganingizdek, har bitta gapimiz maqolalar asosida isbotlangan yoki ishonchli manbalardan olinganligi tagida yozib qo'yilgan bo'ladi. Ya'ni manba har bitta slaydni tagida bo'ladi. Shu bilan manbalarga asoslanib gapirishimiz bilan biz oddiy Instagram, TikTok yoki YouTube blogerlardan chiqib hypovoy informatsiya beradigan blogerlardan farqimizni shu yerda ko'rsatamiz. Ya'ni har bir narsamiz ishonchli bo'ladi. Bezlaktozli molako. Oddiy sutga ferment qo'shib, laktozani 2 ga, galaktoza va shakarga parchalash yo'li bilan hosil qilinadi. Bezlaktozli molakoda sut disaxarid emas, monosaxarid holatda tez so'riladigan va tez o'zlashtirib qondagi qandni va insulinni oshiradigan holatda bo'ladi. Bezlaktozli molakoda laktozani ferment bilan parchalash orqali uni insulin va glikemik indeksi oshib ketadi. Insulin indeksi deyarli 90-100, ba'zi bir manbalarda 200%gacha oshadi. Glikemik indeksi 27 dan toki 40 gacha oshib ketadi. Bezlaktozli molako bu oddiy marketing. Siz uni foydali deb sotib olishingiz uchun. Endi bezlaktozli molako zararli bo'lsa, qaysi sut diabetda foydali degan savol sizda paydo bo'lishi mumkin? Uni hozir o'rganamiz. Ozgina vaqtga bezlaktozli molakoga qaytaylik. Bezlaktozli molakoni insulin indeksi oddiy shakarga yoki oq nonga teng bo'lib qoladi. To'g'ri, glikemik indeksi yuqori bo'lmagani bilan insulin indeksi yuqori bo'lgani uchun ko'p miqdorda insulin sinteziga olib keladi. Insulinni ko'pligi insulin rezistentlikni oshiradi. Insulin rezistentlik qandli diabetda qand miqdorini oshishini asosi hisoblanadi. Insulin ko'p miqdorda bo'ladi, lekin qondagi qandni tushirmaydi. Bezlaktozli molako iste'mol qilish insulin rezistentlikni kuchaytiradi. Mana diabet va sut haqida ikkita maqola. Birinchisi Diabetes Care jurnalida 2019-yilda chop etilgan. Kuniga 2-3 porsiya sut ichadigan odamlarni ovqat yegandan keyin insulini yuqori bo'lgan va qondagi qandni sut qabul qilish tushirmagan, o'zgartirmagan. Ikkinchi maqolamiz Nutrients jurnalida 2021-yilda chop etilgan. Yogurtlar va sut mahsulotlarini qabul qilish insulin rezistentlikni oshiradi va sutni yog'li turlarini foydasi yog'siz turlaridan ko'proq bo'lgan. Ya'ni yog'siz sut foydali deb iste'mol qilishingiz noto'g'ri, uni zarari kuchli bo'ladi. Yog'lilik darajasi yuqori bo'lganda sutni insulin indeksi ozgina pasayadi. Lekin bu degani oddiy sigir suti yoki bezlaktozli molakoni qabul qiling degani emas. Men sizga diabetda mumkin bo'lgan ancha yaxshi sutlarni hozir o'rgatmoqchiman. Siz avval mumkin deb o'ylagan alternativ sutlarni ba'zi birlari bugundan mumkin emas bo'ladi. Hozir negaligini o'rganamiz. Alternativ sutlarni tarkibini to'liq 100% da qanchadan mahsulotlar borligi, insulin indeksi hammasini o'rganib chiqamiz. Birinchi sut
Ovsyankani suti. Avval mumkin der edik. Ogohlantiraman, bugundan ovsyanka suti mumkin emas. 100 ml ovsyanka sutida 7 gramdan 9 gramgacha uglevod bo'ladi. Asosan kraxmal va maltoza. Maltoza ham kraxmalning bir turi hisoblanadi. 2-3 gramgacha shakar bo'ladi, 1 gram oqsil, 1 gram, 1,5 gram yog' va 0,5 gram kletchatka bo'ladi. Glikemik indeksi 60-70 bo'lgani uchun mumkin emas. O'rtoqlar, glikemik va insulin indeksdan ozgina adashayotgan bo'lishingiz mumkin. Shakarni glikemik indeksi 65ga teng. Demak, ovsyanka sutini ham glikemik indeksi oddiy shakarnikidan kuchli bo'lgani uchun bugundan mumkin emas. 3ta aniq, ishonchli manbaga asoslanib gapiryapman. Keyingi sutimiz bodom suti. 100 gram 100 ml bodom sutida 0,3 0,6 gram uglevod bo'ladi. Shakar deyarli 0. 0,5 gramdan sal ko'proq oqsil bo'ladi va 1 gram 1,5 gram yog' bo'ladi va bu yog'lar mono to'yinmagan yog' kislotalari, ya'ni organizm uchun foydali yog' kislotalar bo'ladi. Glikemik indeksi 20 bo'ladi. Undan ham kam, 20 dan ham kam bo'ladi. Shuning uchun diabetda foydali hisoblanadi. Keyingi sutimiz soya suti. 100 ml'da 2 gramgacha uglevod bo'ladi, 1 gramgacha shakar bo'ladi, 3,5 gramdan ko'p oqsil bo'ladi, 2 gram atrofida yog' bo'ladi va yog'lari mono, kechirasizlar, mono emas, poli to'yinmagan yog' kislotalari bo'ladi, ya'ni foydali. Glikemik indeksi taxminan 30 ga teng va diabetda mumkin hisoblanadi. Keyingi sutimiz kokos suti. 100 ml kokos sutida 2,5 gramgacha uglevod, 1 gramdan sal ko'proq shakar va 5 gram yog' bo'ladi. Glikemik indeksi taxminan 35 ga teng, diabetda mumkin hisoblanadi. Yog'i ko'proq bo'lgani uchun ko'p miqdorda qabul qilish mumkin emas. Keyingi sutimiz va eng xavfli sutlardan bittasi bu guruchdan olingan sut. 12 gramgacha uglevod bo'ladi 100 ml'da. Bu glukoza polimerlardan iborat. Har doim bitta narsani bilinglar, guruchni uglevodi, kraxmali tez, oson hazm bo'ladigan, tez parchalanadigan kraxmal va u qondagi qandni tez oshishiga olib keladi. Guruchni ivitib qo'yib, uni blenderda maydalab, keyin uni suvini ajratib olsa, guruch suti hosil bo'ladi. Bu sut tarkibida 12 gram kraxmal maydalangan tez hazm bo'ladigan kraxmaldan tashqari 4 gramgacha shakar bo'ladi, 1 gramgacha yog' bo'ladi va glikemik indeksi 79 dan 86 gacha bo'ladi. Shakarni glikemik indeksi 65 ligini hisobga olsak, oddiy shakardan ham zararli sut hosil bo'ladi. Demak, bu hamma narsa maqolalar asosida isbotlangan. Tuya suti haqida ham ko'p so'raladi. Tuya suti diabetda mumkin. Bu yerda glikemik indeksi va tarkibini ko'rsatmadik, keyingi safar ko'rsatishimiz mumkin. Yakuniy xulosa shundan iboratki, sigir suti, bezlaktozniy molako, guruch suti, ovsyanka suti bugundan boshlab mumkin emas. Qolgan mumkin bo'lgan sutlarni tarkiblarini to'liq sizga o'rgatdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi safar ko'rishguncha xayr.